Iyul oyida umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga juda ham chiroyli chegirmalarimiz, narxlarimizni ancha arzon qilib qo'ydik. Videomizni oxirigacha ko'ringlar. Haqiqatda internetda eng arzon narxlarda bugun biz sizlarga beramiz. Misol uchun bir dona reysimizni aytamiz. 14-iyul Toshkent Jidda yo'nalishidagi reysimizni 985 dollardan chegirma qilib qo'yganmiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, vizalaring bo'lsa 885 dollardan. Rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi inshaalloh Toshkentda yokida Farg'onada ofislarimiz bor. Tashrif buyurib, to'liq ma'lumotga ega bo'lib, hisobchilarga naqd ko'rinishda to'lovlarni amalga oshirib, kvitansiyalar olsalaring bo'ladi. Biz boshqa viloyatdanmiz, bizga to'g'ri kelmaydi deganlar Telegram orqali bitta qizil pasportlarni tashlab berasizlar. Centrum Holidays rasmiy hisob raqamlarini beramiz. O'zingiz yashash hududingizga yaqin joydagi bankka borib, hisob raqamga oz-moz zakolat tashlab bersangiz bo'ldi. Qolganini keyin yana gaplashamiz, Xudo xohlasa. Ajoyib imkoniyat. Qashqadaryo, Surxondaryo, Sirdaryo, Navoiy, barcha viloyatdan aloqaga chiqinglar. Vodiy ahli, sizlar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, endi sharoitlarimiz: Madina Munavvarada 100-200 metr, Makka Mukarramada 700-800 metr oralig'idagi гостиница miz. Piyoda 10-12 daqiqalik haramga yo'l. Istasalaring avtobusi ham bor. Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohat firma hisobidan amalga oshiriladi. Ravzai Sharifga tashrif masalasida ham o'ylanmasalaring bo'ladi. Alohida ishchi guruh o'z faoliyatini olib boradi. Yuqori yilli tajribali, malakali 50 boshlarimiz ishonchli hamsafar bo'lishadi. Aeroportdan birga borib, birga kelishadi. Kamzil, bejik, sumka, viza aeroportda beriladi. Qaytayotganlarida 5 litrli zamzam suvlari hadya sifatida taqdim etiladi, Xudo xohlasa. Aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, vaqtlaringni ko'p olmayman, narxlarga to'xtalamiz. Toshkent Jidda Toshkent yo'nalishidagi reyslarimiz 14-iyul, 21-iyul, 28-iyul hammasini narxini bir xilda 985 dollardan qilib beramiz. Chegirmani. Xudo xohlasa, 5 kishi, 10 kishi, ko'pchilik bo'lib bormoqchi bo'layotganlar, foydalaninglar. Behijolat, narximiz go'zal. 15-iyul Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimiz 995 dan, 22, 29 iyul Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reyslarimizni 1025 dan qilib beramiz. Xudo xohlasa, vizalaring bo'lsa, 100 dollardan minus bo'ladi. Shuni hisobga olib qo'yasizlar. Inshaalloh, aziz yurtdoshlar, eng arzon narxlar bizni kanalimizda. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Umra safariga bormoqchi bo'layotganlar mana shu videoni yuborib qo'yinglar. Kommentariyaga aslarlar yozib qoldiringlar. Bizni yo'qotib qo'ymanglar. Arzon chegirmali narxlar bizni kanalimizda bo'ladi. Ekranda raqamlar sizlarni 24 soat xizmatlaringda bemalol aloqaga chiqib, o'zlaringni aytib o'tgandek onlayn joylaringni bron qilsalaring bo'ladi, Xudo xohlasa. Akalar, biz xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda diydor ko'rishguncha omon bo'linglar.